2020 yılda ishlab chiqarilgan yana bitta Cobalt avtomobilimiz Sergeli mashina bozorida. Motor holatlaridan boshlaymiz. 4-chi pozitsiya avtomatidan 4-chi pakelina gazlar qo'yilgan ekan. Motor holatlari gaz metan 4-chi pakelin balon holatlari 15lik. Holati yomon emas. Pultlar qo'yilgan. Tepasi klonka qilingan ekan polnisti. Salon holatlari aniq yaxshi polislar qo'yilgan. Mana gaz nimasi. Top. 34486 yurgan ekan ko'rinadi. Avtomat, o'rmonlarga barlar qo'yilgan. Konditsioner, o'zining audio sistemalari, tapidimniki, antiradar, video registrator, hammasi bor. Yo'q, orqa tonirovka. Bagaj ochib olaylik. Nes fara qo'yilgan. 2020. Hopa. Metan gazlari bor. Zapaski balon. Bagaj holatlari yaxshi. 100 litrlik metan. Aha. Nes farali. O Instagram'dan Islom Xo'ja. Bo'lmoqda. Ural sound 8909. 2020 yurgan qancha edi? 34000. Kraskasi bormi yo'qmi? Kraskasi top-toza. Nech pul endi aka buning narxi? 11-12 bo'lsa beraman. 11-12 bo'lsa beramiz-a? 4-chi pakelining gazi. Hech qanaqa xarajat ishi yo'q mashinani. Tayyor. Nechiga bermadingiz? Bermagansiz ham bo'ldi. 11 ga bermadingiz. 100-200 qo'shsa berasiz. Telefon nomeringiz? 99. 99? 4-0-866. 4-0-866. Variantga? Yo'q, naqdga. Kimga yoqsa telefon qilsa kelishlari berishadi. Biz Sof Savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar boshqalaridagi postlaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Postangiz 1 kunda keladi. 3 kun 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. 3-chi pozitsiyam 2013 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya Cobalt avtomobilimiz. Xo'p. Motor holatlari mashinaga gaz o'rnatilmagan ekan. Benzinda konditsioner, ABS bor. Xo'p, balon holatlari yangi. 205 65 L15'lik 2013 6900 kami bor. 200'i 91000 yurgan. Cobalt nikilla polisla bor. Bunda yaxshi jihol qo'yilgan ekan, mexanika o'zi. Mana hozir yana bitta ko'rsatay. 291210 km yurgan. Xo'p. Video registrator, orqa tonirovkalari bor. Tamom emas. Bagaj holatlari. Zapaski balon bor. Holati ham emas. Kadrat. Hammasi joyida. 2013 291000 yurgan. Kraskasi bormagan buni. 3ta detalda bor. Qayerda? Kapot ustida bor, 2ta orqa kirilodi. Kapot ustida 2ta orqa kirilodi. Almashmaganmi hech qaysi? Yo'q, yo'q. O'zga sepilgan. Mana shrashnis udar-budar bo'lmaganmi? Yo'q. Nech pul so'rayapsiz endi buni? 6800 ga beramiz. 6800 bo'lish, ha? Gap yo'q. Telefon variantga beramizmi agar? Yo'q, yo'q, variant. Faqat naqdga. Telefon nomerlaringiz? 90 lik. 127 6818 6818 ga telefon qilsa
Xo'p, kapotda 2 ta orqa krilosda kraskasi bor. 2013 291 ming yurgan. Bo'lishi 6800. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobilimiz shampanski rangidan bo'ladi. 3-chi bayisiz. Yaqo. Benzinda yurgan. Kraskasi top-toza. Kraskalar top-toza, balon holatlari yo'q emas. Bulutlar qo'yilgan. 2013 kraskasi toza, Cobalt 3-chi pozitsiya. Poliklari bor, mexanika, uznavdi sistemalar. 132 ming yurgan ekan. 132 ming yurgan salon holatlari. Yaxshi. Kalit. Bagaj holatlari. Zapaska balon bor, orqalari topsa. Bus butun. Ya 2013 132 ming yurgan. Kraskasi toza. Nech pul qilib berasiz aka buni? 7.5 qilib beramiz. 7.5 bo'lishimi yo kam bormi? Bo'lishi. Nechiga bermadingiz aka endi buni? Buni, короче, 77200 so'radi sizdan aka. 7200 bermadingiz. 7.5 bo'lishi, variantga chiqaramizmi? Yo, variant yo'q, variant. Variant yo'q, naqdga. Telefon nomerlaringiz 91 562 10 45. Kraskalar toza 13, 3-chi pozitsiya. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobilimiz 2 yevrosidan Sergelida Cobalt qatoridan. Xo'p, metan gazlar o'rnatilgan ekan, konditsioner, ABS-lar bor. 2 yevro. Metan gazlar o'rnatilgan. Balon holatlari yomon emas. Salon holatlari, Cobalt gillar bor, poliklar. Xo'p, o'zini sideniyasi. Tak. Mana bunaqa magnitofon qo'yilgan, mexanika, 3-chi pokolenie gaz. Salon holatlari yomon emas. Orqalarda tonirovka. Buyoqda gaz balon. Xo'p, zapaska balon mana. Bagaj holatlari. Yomon emas. Ikki ming o'n uchinchi yil kraskalar top toza. 2013 top toza gazi bor, 190 ming yurgan ekan, 2 yevro. Aka 13 qancha qilib beramiz? 7700 beraman. 13 190 ming yurgan kraskasi toza, nechi pul narxi? 7700. 7700. Kam bormi, bo'lishimi? Yo, bo'lish. Bo'lishsa nechiga bermadingiz o'zi buni? Ha, buni nima qilasiz o'g'yani? Variantga berasizmi? Yo'q. Narxga. 2015 ha bu, 2015 metan gaz bor ekan. 2-chi pozitsiya. Gazlari bor. Balon holatlari yaxshi. 2015 gazi bor, 155 ming yurgan. 2-chi pozitsiya. Mokrый asfalt. Yurgani, poliklari bor, buni ham Cobalt nikillar. 3-chi pokolenie gaz, o'zining audio sistemalari. Salon holatlari yaxshi, yomon emas. Bagaj holatlari. Zapaska balonlar bor. Orqalari yomon emas. Bu yoqda gaz balon. Shunga qilingan ekan mana bu yerda faqat. Paket kraskasi. Mayli. Mana. Kraskasi bormi yo'qmi? Bor, bor. Qayerda? Mariya kirlash. U tomon kirlashda. Buni qancha qilib beramiz? 7.5 bo'lish. Bu 7.5 bo'lish. Bu 7700. Telefon qilsa variant yo'q, faqat naqdga. Telefon nomeringiz? Mana shumi? 99
404-6007 ga telefon qilsa kelishdan kelishdan. Kirishga faqat mana shu orqa kiriladi. Oradan kelib tekshirib olsa bo'ladi mana. 2013 yılda ishlab chiqarilgan yana bitta Cobalt avtomobilimiz 4-chi pozitsiyasidan bo'ladi. Diskasi almashgan ekan. Motor holatlari. Gaz o'rnatilmagan umuman. Gaz qo'ymaganmisiz? Gaz qo'yilmagan. Balon holatlari yangi, yomon emas. Avtomat korobka. Cobalt nikelli. Tovalniki polislar qo'yilgan. O'zini sidinalari, avtomatidan, o'zini audio sistemalar, konditsioner, 155 000 yurgani. Salon holatlari. Yaxshi holati. Zapaska bo'lmam bor, yangi. 14lik. Orqalari ham toza. ₺13,155,000 yurgan. Kraskasi bormi, yo'qmi aka buni? Oldi kirilo, mana shundan. Oldi kirilo kapot. Kirilo kapot. Almishkanmi yo prosta sepilgan? Sepilgan. Nechta pul so'rayapsiz endi buni? 8200. 8200 kami bor-a? Bor. Nechiga bermadingiz o'zi? Nechiga chiqib ketdi buni? 7800. 7800. 7900 larga berasizmi? Ko'rsa beramiz. Variantgacha. Yo'q, variant. Telefon nomerlaringiz? 90-358-0106. 90-358-0106. 7800 ga berilmadi. Cobalt 13 avtomatidan so'ragan akalarimiz uchun 7900 bo'lsa baraka. ...2014 yılda ishlab chiqarilgan yana bitta Cobalt avtomobilimiz 4-chi pozitsiya avtomatidan 137 000 yurgan. Kondisioner, ABS, havasi bor. Mashina benzinda yurgan. Balon holatlari, kumxo solus. Yaxshi. Bulutlari bor. 14 avtomat. Salon holatlari. Namniki yaxshi poliklar qo'yilgan. Avtomat korobka. Ko'ndir magnitofon yaxshidan qo'yilgan ekan. 137 000 yurgan. O, namniki video registrator. Salon holatlari, orqa tonirovka. Yaxshi holati. Cobalt nikelli qo'yilgan. Orqada mana Mercedes faralar. Zapaska balonlar bor mana bagaj qanotlari. 14 avtomat. yurgan qancha edi? 137 000. 137 000. Kraskasi? Orqa eshik bilan orqa krilo. Orqa eshik, orqa krilo. Almashganmi o'ziga sepilgan? Eshik almashgan, krilo o'ziga sepilgan. Nechta pul so'rayapsiz endi buni? 8,5 so'raymiz. 8,5 so'rayapsiz, bermagansiz ham bo'ldimi? 7800 ga bermadi. 7800 ga bermadingiz. 7900 bo'lsa beramizmi? 8000 bo'lsa beramiz. 8 mo'ljal ekan. Variantga chiqaramizmi? Yo'q. Yo'q, naqdga. Yapıyor. Telefon nomeriniz? 94'li. 94'li. 683. 683. 95-50. 95-50. Maşinanın başka içeri işi yok mu? İşi yok. İşi yok. Yapıyor. Şu nomerlere telefon kısa. Geliştirip ver ya. Şey, iş bilen orta kirli. 2014 yılda işlep çıkarılırken yana bir tık Cobalt avtomobilimiz. Sergili maşina bozor Cobalt'la katorudan. Motor holatları. Kondisioner, ABS hammasi bor. Balon holatlari yaxshi. 2014 94 000 yurgan ekan. Salon holatlari. Bu ham Cobalt nikellari bor, poliklari bor, Sigena Zavodskoy avtomatidan. Mana yurgani 94 000. Bu mana video registrator bor. Salon holatlari yaxshi. 2014 4-chi pozitsiya avtomatidan zapaskalar tushmagan ekan. Ha. Bagaj holatlari toza. Yo'q.
Cobalt. 14.94 ming yurgan. 14.94 ming yurgan. Kraskasi qanday ekan buni? Pitno bo'ldi. Qayerda? Mana bu kirlarda pitnosi bor. Narxdan. Qolgan joyi toza. Nech pul so'rayapsiz endi buni? 9 ming. Kam bormi? 8800 ga beramiz. 808 bo'lishi. Bermagansiz ham bo'ldimi? 8750 ga beramiz. 50 dollar qopdi-da, gapni o'ylagan. Variantga chiqaramizmi aka? Yo'q. Naqdga. Telefon nomeringiz? 97. 703. 7550. Mayli aka, rahmat. 14/4-payisi 94 ming yurgan. Faqat o'sha kirilosda pitnosi bor. Qolgan joyi toza. Telefon qilsa kelishtirib berishadi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan yangi Cobalt'imiz 2 euro. Gazlar o'rnatilgan tayyoridan. Konditsioner, abeslar bor hammas. Metan gazlar. Baloq holatlari yaxshi. 18-75 R14lik yangi baloqlar. Salon holatlari Cobalt'nikilar bor ekan. Qovonliqi qurti ham bor ekan. 3 paketli gaz. Bagaj olib qo'yaylik. Salon holatlari mexanika, o'zini audio sistemalari. Tonirovka. Holat yaxshi. Bagaj holatlari. Zapaska bo'lganlar, bagaj holatlari yaxshi, toza. Ravon. 2 euro. 19-70 ming yurgan kraskasi top toza. Narxi 12 kam bora yo bo'lishimi? Yo kam bora. Kam bora. Nechchi qilishdi? Nechchiga berilmayapti bu taxminan? 98 dan qaytdi, yo'qmi? 98 dan qaytdi. Demak, 99 10 ekanda. Shunaqlar. Gap yo'q. Variantga? Variantga yo'q. Variantga yo'q. Telefon nomeringiz? 90-lik. 053. 34. 2019 70 ming yurgan 2 euro ravon. Nexia 3 so'ragan kiramiz shu mana 2018-2019 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomobilimiz mokri asfaltdan 1.5 mashina bozorga tayyorlanmagan. Yo'q. 18'ye 19-22 ming yurgan balon holatları yangi. Avtomatidan chiroyli print. Poliklar, mavniqi kardinar. Yaxshi chexollar qo'yilgan avtomat, konditsionerlar, o'zining audio sistemalari. Xo'p. Yurgani ko'rayapti. Yurgani 22 ming yurgan. Kardinal yaxshi hol qo'yilgan. Bagaj holatlari, hop torpedoga o'rnatilgan bor ekan. Zapaska balonlar bor, orqalari toza. 4-payisi avtomat, 18-19-22 ming yurgan. Aka kraskasi, qanday kraskasi tozami? Kraskasi toza. 18-19-22 ming yurgan. Nech pul so'rayapsiz buni? 8.5'ga bermadim, 8.8 bo'lsa beraman. 8.5'ga bermadingiz, 8.8 bo'lishi. Variantgacha? Variantga berilmaydi. Variantga berilmaydi, gap yo'q. Telefon nomeringiz? 97-746-08-99. 97-746-08-99. Kreskalar toza. 18.19-22 ming yurgan 4-payisi avtomobil.